Hamyurtlarimizdan yana bir bor iltimos qilgan bo'lardik. Farzandingizni yo'lga kuzatayotganda, turmush o'rtog'ingizni yo'lga kuzatayotganda uyqusiratib chiqarib yubormasligingizni iltimos qilamiz. Chunki yo'llardagi biroz ko'zning yumilishi ham katta fojialarga sabab bo'lishi mumkin. Ko'rdingiz, salonga qisilib halok bo'lgan ham haydovchilar, ham yurtlarimiz kimningdir dilbandi, kimningdir otasi, onasi, ukasi, akasi bo'lishi mumkin. Va lekin navbatdagi mavzuyimizda yo'l patrul xizmati xodimlaridan ancha tezlik talab qilindi hamda ular Rossiya, Belarusiya kabi davlatlardagi hamkasblar orasida birinchiga aylanishdi. Rekordni yangilashdi. O'zbek harbiylaridan yana bir rekordlar. Qizig'i, avvalgi natijalar ham terma jamoaga tegishli. Bu yil Army 2020 xalqaro o'yinlarining yo'l patrul yo'nalishi ilk bor Farg'onada tashkil etildi. O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi hamda Belarus Respublikasi 3 jamoa va Nexi 3 avtomobilidagi bellashuvlarda O'zbekiston harbiylari birinchi o'rin sohibi bo'lishgani quvonarli. Birinchi kungi shartlarga ko'ra jamoa vakillari Siddiq Azamov avtomobilni ekstremal boshqarish borasida konuslar bilan chegaralangan maxsus qisqa va tor yo'lakni bosib o'tishda 1 daqiqa 23.155 soniya vaqt sarflab 2019-yilda Rossiya terma jamoasi o'rnatgan rekordni yangiladi. Dasturga ko'ra jamoalar vakillari so'nggi 2 shart avtomobil g'ildiraklarini almashtirish va yo'laklarni boshqarish borasida bahs olib bordi. Kichik serjant Muzaffar To'laboyev va katta leytenant Jamoliddin Egamberdiyev juftligi 1 daqiqa 14.176 soniyada avtomobil shinasini almashtirib, navbatdagi rekordni qayd etishdi. Bu shartdagi avvalgi rekord ham O'zbekiston terma jamoasiga tegishli bo'lgan. Usmonjon Qodirov, Farg'ona viloyatidan maxsus.